Do'stlar, выставкада мен анаqa idish chumadanni ko'rdim. Nima deb o'ylaysizlar buning ichida? Давайте hosillardan ochib ko'ramiz. Original боевой автомат AKS-U deyiladi. Ukorochenный вариант. Agar buni hozir chumadan ochib yig'sak, mana bu varianti ozgina bistvol bo'ladi, kichkina varianti. Ko'ryapsizlar? Qanaqa holatda? U боевой плюс модернизация qilingan, oldin pritsellari boshqacha edi, hozir mana specialni современный прицел qo'yilgan, как контрда o'ynayotganlaringizda o'rtada qizil pritsel bo'ladi, xuddi shunaqa. Современный. Hozir hammasi mana o'zimizdan O'zbekistonda chiqyapti. Ko'ryapsizlar? Bu birinchi varianti. Bu esa уже undan ham modernizatsiya qilingan. Masalan, fonar. Hozir lazerni pritselni ham olib kelishadi, NSPU. Ночное видение, ya'ni kechqurun yashil ko'rasizlar-ku, xuddi shunaqa variant. Ночной bemalol боевое столкновение bo'lsa, sizlarga imkoniyat zo'r bo'ladi. Bemalol как kechqurun ham kunduzgidek qarab ko'rib, arjuda jang qilsa bo'ladi. Ko'ryapsizlar? Hammasi боевой. Выставкага kelinglar shuning uchun.